Mana, o'tiring aka. Qo'zichoq nima qilibdi? O'rmonda nima bor ekan? Bir bor ekan, bir yo'q ekan. Qadim zamonda o'rmonda nima bor ekan? Ba. Ba deydigan qo'zichoqcha, echkichalar bor ekan. Echkini. Ha, echkini shoxlari bor ekan. Ha. Keyin nimasi bor? Echkini nimalari bor ekan? Ayasi bor ekanmi? Nima qilibdi? Ha? Ayasi, ayasi. Ha, olyapti-yu, mana olyapti. Ayasi nima qilibdi? Nima olgani ketibdi ayasi? Ayasi jish olgani ketibdi. Ha. Keyin uylariga nima kelibdi? Shush kelibdi, bo'ri kelibdi. Keyin nima qilibdi ayasi? Ham qilaman debdi. Ayasi kelib keyin nima qilibdi? Tang tepgan ekan. Ha, tang qilibdimi ayasi nima qilibdi? Tas qilibdi, suvga fuf bo'lib tushibdi. Bo'ri nima bo'libdi? Bu shunaqa bo'lib tushibdi. Ayasi nima beribdi keyin? Fuga tushibdi. Ha. Mana, o'tiring aka. Qo'zichoq nima qilibdi? O'rmonda nima bor ekan? Bir bor ekan, bir yo'q ekan. Qadim zamonda o'rmonda nima bor ekan? Ba. Ba deydigan qo'zichoqcha, echkichalar bor ekan. Echkini. Ha, echkini shoxlari bor ekan. Ha. Keyin nimasi bor? Echkini nimalari bor ekan? Ayasi bor ekanmi? Nima qilibdi? Ha? Ayasi, ayasi. Ha, olyapti-yu, mana olyapti. Ayasi nima qilibdi? Nima olgani ketibdi ayasi? Ayasi jish olgani ketibdi. Ha. Keyin uylariga nima kelibdi? Shush kelibdi, bo'ri kelibdi. Keyin nima qilibdi ayasi? Ham qilaman debdi. Ayasi kelib keyin nima qilibdi? Tang tepgan ekan. Ha, tang qilibdimi ayasi nima qilibdi? Tas qilibdi, suvga fuf bo'lib tushibdi. Bo'ri nima bo'libdi? Bu shunaqa bo'lib tushibdi. Ayasi nima beribdi keyin? Fuga tushibdi. Ha.